Bugun biz sizlar bilan teri ichi inyeksiyasini qilish texnikasini o'rganamiz. Buning uchun bizga qo'llarimizni zararsizlantirish uchun antiseptik kerak bo'ladi, hamda bir martalik muolaja qo'lqoplari, 5 millidan 4 ta fiziritmamiz kerak bo'ladi, hamda antibiotik kerak bo'ladi. Bizga 2 ta 10 lik shpritsimiz kerak bo'ladi. Teri ichi inyeksiyasiga ko'rsatmalar quyidagilar bo'ladi. Birinchisi kasalliklarga tashxis qo'yish uchun, ikkinchisi antibiotiklarga sezuvchanlikni aniqlash uchun biz bu amaliyotni o'tkazamiz. Birinchi o'rinda qo'limizni biz antiseptik bilan ishlov berib tozalab olamiz. Qo'llarimizga ishlov berib bo'lib, bir martalik muolaja qo'lqoplarini kiyib olamiz. Antibiotika sinama qo'yish texnikasini ko'rsatib o'taman. Antibiotikimizni birinchi o'rinda yaroqlilik muddatini ko'rib olamiz. Ana undan keyin 10 milli fiziritmani 10 lik shpritsimizga tortib tayyorlab olamiz. Shpritsni butunligini ko'rib olamiz ochishdan oldin. Agar ichida havo bo'ladigan bo'lsa, paket butunligi butilmagan bo'lsa, demak u steril hisoblanadi. milli tortib olgan fiz eritmamizni antibiotik ichiga kiritamiz. Endi esa tayyorlab olgan eritilgan tayyor antibiotikimizdan boshqa shpritsga 1 milli tortib olamiz. Antibiotikimizdan 1 milli shpritsga tortib olamiz hamda bunga 9 milli fiz eritmadan qo'shib olamiz. Tayyorlab olgan antibiotikimizni endi bemorni bilak sohasini 3 qismga bo'lgan holatda teri ichiga 0,1 millisini yuboramiz. Teri ichi inyeksiyasini o'tkazishdan oldin bemorga muolaja maqsadi tushuntiriladi va qulay joyga o'tkazilib olinadi. Biz inyeksiya qilinadigan joyni bilak sohasidan boshlab 3 qismga ajratib olamiz va o'rta sohaga muolajani amalga oshiramiz. Bemor terisiga spirtli paxta bilan ishlov berib olamiz va ignani yuqori kesimini yuqoriga qaratgan holatda biroz bemor terisini tortib 15 gradusda teri ichiga ignani kiritib olamiz va tayyorlab olgan antibiotikimizdan 0,1 milli yuboramiz va spirtli paxta qo'ymasdan ignani chiqarib olamiz. Inyeksiya qilingan joyni biz belgilab olamiz va qo'ygan soatimizni yozib qo'yamiz. 20 daqiqa bemor kuzatuvga olinadi va bu joyda hech qanday allergik reaksiyalar bo'lmaydigan bo'lsa, bemorga biz tayyorlab qo'ygan antibiotikimizni tortib kerakli joyga yuborishimiz mumkin bo'ladi. Bemorga teri ichi inyeksiyasini o'tkazilganimizdan so'ng 20 daqiqa kuzatuvga olamiz va shifokor bu sinamamizni baholab beradi. Agar sinama ijobiy bo'ladigan bo'lsa, tayyorlab olgan antibiotikimizni bemalol inyeksiya qilishimiz mumkin bo'ladi. Ishlatilgan bir martalik tibbiy anjomlarimizni klasslarga ajratamiz va utilizatsiyaga yuboramiz. Qo'lqoplar yechiladi va qo'llarga yana 6 bosqichda ishlov beriladi.